Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Va alaykum assalom. Nigina qiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Toshkentga yaxshi qizga o'xshayapti. Toshkent shahri Olmazor tumani. Olmazordan keldingiz. Ota-onangiz haqida gapiring qizim. Onam, buvim, men, o'g'lim birga yashaymiz. Bu qizchani hali o'g'li ham bormi? 7 yoshga to'ladi. Qani endi menga tarixingizni aytingchi, nima gap bo'ldi? Oilamiz buzilishi sababi qaynonam, qaynagacham, keyin xolasi aralashdi. Yerimda umuman mustaqil fikri yo'q. Bolaga bo'lgan mas'uliyati yo'q. Bolam uchun hamma narsaga chidadim. Uyda ro'zg'or yo'q edi. Necha yil chidadingiz? 4 yil. Atiga. Ro'zg'or yo'q edi deganda qanaqa tushunsa bo'ladi? Masalan, sharoit umuman yo'q edi-da. Boqolmasdi. Ishlamasmidi? Ishlamaydi, hech qat ishlamaydi, uyda o'tiradi. Nega ishlamaysan degan savol bermaganmi? Aytganman, menga kerak emas deganda. A senga kerak bo'lmasa, bolangga kerak. Men sen xizmatingni qo'yaman bo'tda, meni ham qonim to'xtirish kerak. Onayni qonni to'xtirish kerak. Ishlamasa kim boqadi? Deb aytmaganmisiz? Aytganman. Nima degan? Ishlamayman baribir. Men ishlamayman degan. Menga shunaqa yurish yoqadi degan. Nima ish qiladi o'zi? Hech qat ishlamaydi. Qaynanam urush to'polon qilib, chidasang shu meni qizim yashaydi, sen yashamaysan dedi. Qaynagachimga men yetganda men uyim. Xolasing yasha, xolasing chiqib ket degan. Senga lekin kun yo'q degan. Turmush o'rtog'ingizni ishi ham yo'q. Aralashmadi. Ertalab chiqib ketdi, kechqurun keladimi yo'q uyda yuradimi? Ertalab ketdi, kechqurun kelib, mana shunaqa. Bir kun uyda bo'lsa, ikki kun, uch kun uyda bo'lmasa. Xulosa qilinganda, ertalab chiqib ketib, kechqurun keladigan odamga ham cho'nchagida pul bo'lishi kerak. Hech qanaqa puli yo'q edi. Xo'p, to'xtang. Yayov yuraveradimi shaharda? Og'aynilar bilan yurardi-da. Ko'chada og'aynilar bilan yurardi. Lekin yana bitta narsa aytib qo'yay. Puli yo'q odamni og'aynisi bo'lmaydi. Hiç kim av yürümeydi bunu? Hiç kim yanadan yedir her günü? Yo, tut mu cez sağ aman mı? Hı. İşlemedi hiç. Hiç kat işlemedi, alimintan tolamaydı. Yo, hap tok tap durun. Erte yap durgan izde dasturxonda nom var mıdır kızım? Yok, iş narsa yok idi abicam. Daş kuruk çayam yok idi. Onam o'zlar tashab, bolam tug'ilibdiki, pampersdan tortib kashasi, ro'zg'or qilib. Kecha nima qilishgan ekan? Bilmayman. Iya? Chunki onasi hammadan qarz olib, qarzini to'lab berardi. Onasi? Sizni demak, qaynanam. Siz hozir gap shunday qilib gapiryapsiz, siz oppoqsiz-da, ular qop-qora. Men ularni oqlamoqchi emasman, chunki men sizni oilangiz tanimayman, qizim. Lekin siz menga ayting. Ertalab turganingizda dasturxoningizda noningiz bo'lgan bo'lsa, mayli, endi sizni onangiz dunyodagi birinchi qaynona emas. Qizimni ro'zg'ori tinch bo'lsin deb qarashayotgan. Ba'zi endi shunday holatlar bo'ladi hayotda. Men bolamni kichkina paytidan parashu sotib kun ko'rgan kunlarim bo'lgan. O'sha parashu sotgan kunlarim pulimni urib olib chiqib ketardi. Keyin bog'chiga berganmi, onam bog'cha pulini ham berganlarida ham olishardi. Oilam tinch bo'lsin dedim, bolam yetim bo'lmasin dedim. Baribir ham bo'lmadi, keyin o'ziga haydashdi. Endi dadangiz bormi? Yo'q. Onangiz bormi? Onam bo'ldi. O'zingiz ham o'tkirginasizda. To'xtam Murat aka, shunda oilani o'ramoqchi bo'lgan-u, lekin bo'lmaganda, neginichka. Yo, nechki 4 yil yashadim dedingiz. Agar onangiz sizni rasman yaxshi ko'rganda, onangiz sizni bir yil ham turg'izmasdi bu ahvolda. Siz bizga aytib berayotgan ahvolda bir yil ham turg'izmasdi. Chunki onam yetmaganmi? Hammasiga chidadim. Yo, yaxshi, yaxshi dedi. Nimaga mahalla kamisiga chiqmadingiz, onangizga aytmasangiz? Mana ishlamaydi, mani qonim och, bolam suti yo'q. Nima qilyapti bu deb? Endi oilam o'yladimdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Nima oxirga joylamadi? Bu yerda boshqa narsa bor. Siz mehribon bo'lsangiz. Men kurashdim, ular kurashmadilar. Mustaqil fikr yo'q edi erimda. Xo'p, nigina asalim. Yashashingiz davomida, mana 4 yil yashayapsiz-a? Yashashingiz davomida qaynonangiz bilan urushgan joylaringiz ham bo'ldimi? Tortishib urushgan joylaringiz ham bo'ldimi? Gap qaytargan joylaringiz? Yo'q. Umuman gap qaytarmagan. Nima desalar, xo'p dedim. Lekin juda xo'p deydigan qizga o'xshamaysiz-da. Yo, nimaga? Endi hayotda hamma narsa bo'ladi-ku, hamma narsaga chidaydi-ku. 2014 yilda to'yimiz bo'lgandan keyin ular to'yxonani kreditga bankka olishgan ekan. Ha. Keyin qaynana tilli hisob chiqib bering degan. Ha. Keyin nimaga aytsa, mana shunaqa kreditga bankka pul olganmiz, o'shani lampadga qo'yib olib beramiz tilli hisob degan.